Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi ishlarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, bularni Xivaga sayyohga установка etdik. 5 kilitli замок, arka alikapon, Gold Suite нижайка lardan bosib berdik. Bu yerga 4 eshik установка etdik. 1 2 2,5, 1 darvoza. Eshiklarimizni ko'rib, bahosini berasizlar. Lazer gullardan foydalandik. Подшипник quloqlardan qo'yib. Tele shiller как положено deb chiqdi, xudo xohlasa. Endi darvozamizni ham kuzatib o'tamiz. Общий 4 eshik установка etib berdik. Darvozamiz tayyor bo'ldi. Analizani bosib, penalarni berdik, xudo xohlasa. Kimga sifatli eshiklar kerak bo'lsa, murojaat etaverasizlar.